Vnukovo aeroportdan Documents akalarimiz uchun ketish holati qanaqangi bo'lyapti degan savollarga qisqagina lo'ndagina kirish holatini chotki qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana bu ko'rib turganingiz, qo'lim bilan ko'rsataman. Главный выход. Главный выход. Bu yerdan agar siz hujjatingiz yo'q bo'lsa, mana ko'rib turibsiz, qayda to'g'ri. Qarang, e'tibor qiling. Mana shunday shunday o'rtasidagi mana bu yerdan o'tib kelsangiz, mana bu metro. Metro ishlamayapti-ku deydigan bo'lsangiz, mana men sizga ko'rsataman metro hozir qanaqangi holatda ishlayapti turganligini. Endi bu video qanaqangi bo'lyapti? Hozir e'tibor qilsanglar, videomiz o'sha dokument aktivlarimiz uchun juda ham foydali video bo'lyapti. Hozir tomonni ham batafsil ko'rsatib o'taman. Turganingizda minus birinchi etaj. Endi asosiy ma'lumotga keldik. O'zlaringizlar kirishga e'tibor qilasizlar. Havolar bizasiga turadi. Global o'qituvchi minus birinchi etajda sizlarga tavsiya qilaman har doim. Hammaga salom, hammaga yaxshi kayfiyat do'stlar. Hamma sizlar bilan Vodiy Motor aviatsiyamizda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun Alfa Travel jamoasi tomonidan, ya'ni men tomonimdan va bizni guruhimizdagilar tomonidan Vnukovo aeroportdan Documents akalarimiz uchun ketish holati qanaqangi bo'lyapti degan savollarga qisqagina lo'ndagina kirish holatini chotki qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Batafsil ma'lumotni mana shu videoni oxirigacha ko'rsangiz juda ham foydali bo'ladi. Ya'ni bu faqat hujjat yo'q akalarimiz uchun emas. Hujjatingiz bor bo'lsa ham Vnukovo aeroportdan ketmoqchimisiz? Demak, ushbu video aynan siz uchun bo'ladi. E'tibor qilsangiz, ushbu video aynan siz uchun bo'ladi. O'shaning uchun bitta like bosib qo'yasiz. Birinchi past Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'ying. Kunlik narxlar, aksiyalar barchasi haqida Telegram kanalimizda ma'lumot berib borganmiz. Qaranglar, bu yerda ko'rib turganlaringdek vaqt, glani vaqt. Sizlarga yaxshilab ko'rsatib o'taman. Mana glani vaqtni ko'ryapsizlar. Bu tomonda mana ko'rib turganlaringdek, mana bu yerda o'zida уже ment akamiz turibdi. Ya'ni men qo'lim bilan ko'rsataman. Mana shu yerda mentni o'zlari turibdilar. Ya'ni glanodan kirsangiz bu neudobniy variant. O'shaning uchun men har doim tavsiya qilaman. Agar siz taksida kelsangiz, mana mashinadan shunday o'tasidagi, qarang, e'tibor qiling, mashinadan shunday o'tasidagi, mana bu yerdan o'tib kelsangiz, mana bu metro. Metro ishlamayapti-ku deydigan bo'lsangiz, mana men sizga ko'rsataman metro hozir qanaqangi holatda ishlayapti turganligini batafsil mana shu videoda bilib olishingiz mumkin. Ketdik. Sizlar uchun kerakli ma'lumotlarni aytaman. Qaranglar, Archa yangilar fazga ketaman. Yanvar oyiga ketaman desanglar, Archa 30-yanvargacha olinmaydi. Ko'rdinglar? Bu tomondan chiqqaningizdan keyin avtomatik mana bu tomonga qarab o'tdingiz. O'tganingizdan keyin aktiv singlarim mana men sizlarga 05 da ko'rsatib beraman. Mashinadan to'g'ri yurib kelasiz degan. Hop. Mashinadan to'g'ri yurib kelib, mana bu metroning kirish joyi bor. Ya'ni bu yerda lift bor, e'tibor qilinglar. Metro hozir yopilgan. Bu tomondan anaqa nima deydi? Metro tomonda hozir qurilish ketyapti. O'shaning hisobidan metrodan kirishga iloji yo'q. Lekin sizlarga tushuntirib o'tdim, qanaqangi holatda kirib kelish kerakligini. Mana taksida o'tganingizdan keyin mana bu yerga kelasiz. Kelganingizdan keyin mana bu eshigini shunday ochasiz degan. Ochib turib, mana bu yerda lift bor. Liftni bosasiz. Endi bu video qanaqangi bo'lyapti? Hozir e'tibor qilsanglar, bu videomiz o'sha dokument aktivlarimiz uchun juda ham foydali video bo'lyapti. Ya'ni agar siz dokumentingiz bo'lmaydigan bo'lsa, mana shu video aynan siz uchun bo'ladi. Maksimalni podдержка qilib turasiz. Qaranglar, hozir bu yerda lift ochilsin endi. Lift ochildi. Liftga primoy kirasiz degan. Liftga kirganingizdan keyin mashinadan o'zi minus 1 da bosasiz. Ko'rdingizlar, minus 1-etajda bosdik. Minus 1 bosganingizdan keyin o'zi avtomatik bu yerda o'sha metro tomonga olib tushadi. Hozir tomonni ham batafsil ko'rsatib o'taman. Turganingizda minus 1-etaj. Endi asosiy ma'lumotga keldik. Mana bunaqangi qilib sizlarga sekin ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Ko'rib turganingizda bu tomon metrodan chiqish tomon bo'ladi. Ana o'zi metroni o'zi turib ko'ryapsizlar. Bizga u tomonni keragi yo'q. Bizga kerak tomon mana bu tomon bo'ladi. Ya'ni mana shu tomonga qarab to'g'ri yurasiz. Qaranglar. Metrodan tushdingiz. Liftdan tushdingiz. Liftdan tushganingizdan keyin mashinaga qarab to'g'ri yurasiz. To'g'ri yursangiz, o'zi mana aeroport ichiga kirish etaji bor. Ko'rib turibsizlar, Vnukovo aeroportiga kirish etaji turibdi. Endi albatta batafsil ma'lumotni hozir sekin o'zim yurib boryapman. Yana o'zim anchadan beri kelganim yo'q, aeroportga boshlaganim yo'q. O'shaning hisobidan sizlarga to'liq ko'rsatib o'taman, holatini qanaqangi bo'lyapti. Proverkasi bormi yo'qmi, boshqa hamma narsasini batafsil to'liq boricha ko'rsatib berishga harakat qilaman. Maksimalni bitta like qilib, kommentariyada izohlarni qoldirib qo'yishni istan chiqarmaysizlar. Xo'p, qaranglar. Mana bitta tog'a sekin chiqib kelyapti, opaxon. Proverkasini ko'ramiz, qanaqangi holatda bo'lyapti.
Hozircha mana ichki holati. Sekin olib berishga harakat qilaman maksimalni. Millatmasdan. O'zi aslida mana bunga kelsalar ham bo'ladi. Tabloni ko'rgani. Birinchi etaj ko'rtirganlarga kirish holati. To'g'ri mana bundan kirib kelganingiz aytdim. -1dan ko'rsangiz mana holat qanaqangi bo'ladi degan bo'lsangiz, mana shundan to'g'ri chiqib ketsangiz bo'ladi. Bu yerda tekshiruvlari hozircha yo'q. Ko'rtirganingiz to'g'rilarni o'zi yo'q. To'g'ri yurasiz degan, sizda agar hujjatingiz bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu yerdan chiqmaysiz. Mana bu tomonda ko'rganingiz lift bor. Lift orqali chiqib ketsangiz bo'ladi. Mana shu eng qulay usuli bo'ladi. Lift orqali chiqsangiz, ko'rtirganingiz mana bu yerda lift turibdi. Liftdan ikkinchi etajga chiqib 51 pastdan oldiga o'tsangiz bo'ladi. Izolyasiyalar kirishda e'tibor qilasizlar. Tog'alar izolyasiyalar turadi. Glavniy o'shancha -1 etajdagi tavsiyalarimni har doim -1 etajdan kelsangiz, o'sha mana bu tomonda lift oldidan chiqasiz degan 51 pastga o'tsangiz hech qanday proverkasi boshqasi bo'lmaydi. Yuklarni bu yerda o'rnatmanglar, sababi sizdan juda ham ko'p summa pul so'raladi. O'sha tomoniga e'tibor qiling. Uyingizda shunchaki перекрестокga olib ketaverishgan 200 rublga nima olsangiz Xo'p, strech oladigan bo'lsangiz, o'zingiz o'rab kelsangiz bo'ladi. Qani endi do'stlar, ikkinchi etaj holatini birgalikda ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Maksimalni like bosib, podдержкада bo'lib tursa bo'lgani. Qani endi ikkinchi etaj holatini ko'rsatishni boshladik. Qarang. Bu eskalatordan chiqish holati. Do'stlar, eskalatordan chiqqaningizdan keyin mana primoy ikkinchi etajga chiqasiz. Ikkinchi etajga chiqqaningizdan keyin mana glavniy vaqt tomonini ko'rib turibsiz. Proverkasi qanaqa deydigan bo'lsa, mana ko'rib turganlaringdek, tog'alar boshqa hech narsa yo'q. Tabloda bor reyslarimiz ko'rib turibsizlar. Bittaga tabloni qarab olasiz. Agarda siz Rossiyaga kompaniya olgan bo'lsangiz, misol uchun yuzingizni mana bu yerda o'ratishingizni tavsiya qilmayman sizga. Sababini aytadigan bo'lsam, juda ham qimmatga tushib ketasiz agar bu yerga kelib o'rataman deydigan bo'lsangiz, rosa ham qimmatga tushib ketasiz. Kamina shetda. Xo'p, endi bu tomonga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar. Bu yerda aviakompaniya UTR reyslari bor. Mana ko'rib turibsizlar. To'g'ri, mana mana shu misol siz Buxoro, Farg'ona yoki xullas kalom UTR reysga bilet olgan bo'lsangiz, shu kelib bemalol registratsiyaga o'tsangiz bo'ladi. Ko'rib olsangiz, taможный kontrol mana bu to'g'risida. Bu yerda registratsiyaga o'tasiz. O'tganingizdan keyin avtomatik to'g'ri mana bu yerda ko'rib turganingizdek qo'lim bilan ko'rsatdim, taможный kontrol hisoblanadi. İkinci etajda holati hozir shunaqa. O'zbekiston samolyotiga registratsiya ketyapti. Hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Endi hali sizlarga aytgan liftim qayerda joylashgan deydigan bo'lsangiz, mana o'sha lift. Ya'ni -1 etajdan kirib kelganingizdan keyin siz обязательно mana shu yerga kelishingiz kerak bo'ladi. -1dan kirib kelsangiz, mana shu lift oldidan chiqasiz. Lift oldidan chiqqaningizdan keyin to'g'ri, mana bu yerga qarasangiz 51 pasatga yozib qo'ying. 51 pasatga qaysi deydigan bo'lsangiz, 51 pasatga mana hamma registratsiyalar hozir o'tyapti. Mana shu 51 pasatga hisoblanadi. O'zbekiston havo yo'llari 51, 52, 53, 54, 55 men juda ham qimmat holatda ko'rdim turibdi. Xo'p. Tablo hamma holati bor. Bu yerda registratsiyadan o'tgandan keyin taможный kontrolga kirib ketish holatini ko'rsatib o'tdim. Endi e'tibor qiladigan joyda nima deydigan bo'lsangiz, e'tibor qiladigan joyda eng kerakli joyda bu yerda agar siz doполнительный bagaj qo'shaman, olaman deydigan bo'lsangiz, havo yo'llariga bu yerda o'sha 3,5 rubl bilan 3800 rublgacha pul to'laysiz. Ya'ni doполнительный 3,5 rubl bilan 3800 rublgacha pul to'lanadi. Orqamizda turgan havo yo'llari Toshkent 32 ga 8 ko'rsatishlarga to'g'ri bo'ladi. 32 ga 8 23 ga 8 hamma O'zbekiston havo yo'llari reysi mana shu 51 pastgacha uchadi. Vnukovo aeroporti, Tanabev aeroportiga boshqacharoq terminal 7 dan uchadi. Xo'p, endi ko'rib turganingizdek, menimcha sizlarga to'liq qilib ko'rsatib o'tishga harakat qildim maksimalniy ravishda. Albatta video like arzisa bitta like. Keyingi videoni qaysi aeroportdan qilaylik? Bitdan chiqasiz, hujjat bilan muammongiz bo'lsa, to'g'ri mana kelsiz bo'ladi. Orasidagi farqni qarang, qanaqangi zo'r. Vnukovo aeroportining yana bitta удобный tomonlaridan biri nimaligini aytayim sizlarga. Vnukovo aeroportining yana bitta удобный tomonlaridan biri bu taможный kontrolni zo'r ichida, tushunasizmi? Kelishingizda ham, ketishingizda ham sizdan 20 minut, 10 minut vaqtingiz ketadi xolos. Bo'ldi, ortiqcha vaqt ketmaydi. O'sha tomonlarga e'tibor qilsangiz bo'ladi. Xullas kalom, Vnukovo aeroportidan bilet olishda eng qulay aeroportdan bittasi deb hisoblasalar ham bo'laveradi. Vnukovo eng tinch aeroport, eng zo'r aeroport. Uchib kelishga ham, uchib ketishga ham
hamma tomondan удобно. Yana bitta zo'r keysda o'tib o'taman. Tojikistonlik aktyorlarimiz bilan hatto Tojikistondan kelgan samolyot odamlarni hozir to'xtatib turibdi ekan va O'zbekiston orqali Tojikistonga uchib kelsa, misol Xo'jandlar Tojikiston pasport bo'lgan taqdirda O'zbekiston reyslari bo'lgani uchun bemalol o'sha tezda o'tkazib yuborishadi. Hammasi shu. Salomat bo'lasizlar.